Mijozimizdan bitta zo'r savol tushdi. Bu yerda aytayotdilar, "Oka, Lexa'ning qaysi tarafi солнце защитный, ya'ni ultraviolet nuridan himoyalovchi tarafi qaysi tarafda bo'ladi? Ikkita tarafidami?" deb savol berishdi. Yo'q. Albatta bu juda zo'r savol bo'ldi. Ko'pchilik bu savolni beradi, bir xil bilmaydi. Mana misol uchun bu qo'limda turgan mana Lexa spesial kattaroq formatda ko'rsatib beryapman. Yozuv tarafi PolyGuard va hokazo mana hamma yozuvlari, mana bu yerda garantiyalar hammasi yerda yozilgan bo'ladi. Bu основной eng kerakli taraf лицевой taraf, osmonga qarab turgan taraf yerda bo'ladi. Mana bu orqa tarafi bo'ladi, prozrachniy tarafi. Shuni unutish kerak emas. Xo'p, ustanovka paytida birinchi bo'lib Lexa'ni uyga olib kelgandan keyin andazasini chiqarib, ustanovkaga tayyor qilib qo'ygandan keyin birinchi olib chiqayotganda orqa plyonka shilinadi. Sababi bu yerda солнце защита tarafi bo'ladi. Buni nima uchun aytib o'taman? Yana mana yerda лицевой tarafi bo'lgancha yozuv tarafi uni yo'qotib qo'ymaslik uchun naveska olib chiqqandan keyin ustanovka qilib bo'lgandan keyin oxiri mana shu лицевой plyonka oxiri shetdan shilib olib tushib ketiladi. Shundagina bu eng kerakli tarafi shu лицевой tarafini yo'qotib qo'ymaydi, qirib qo'ymaydi. Mana shu Lexa mahsuloti, naveslar bo'yicha yana qanaqa savolinglar bo'lsa, marhamat kommentariyaga qoldirib qo'yinglar.